Assalomu alaykum qadrli do'stlar, sizlar bilan Anvar Media. Bugun biz sizlarga teleport yoxud insonning ko'chib yurishi 2 videosini taqdim qilamiz. Marhamat, ko'rib tomosha qiling. Demak, har doimgidek ozgina badan tarbiya bilan boshlaymiz. Demak, boshladik. Demak do'stlar, teleportning yangi ko'rinishi, ko'rib baho bering. Do'stlar, bu ko'chishda o'zimizda jetli aktyori ham bajargan Protovostoяние degan kinoda. Hop, balki ko'rgandirsizlar. Videosini albatta ko'rsatib beraman. Do'stlar, bu teleport haqida bo'yicha, ya'ni kichkina fokuschalar bor, ya'ni ko'p tokcha. Mana bu qo'limdagi ko'p tokchani bu tomondan otaman, bu tomondan ilib olaman. O'xshashasiz. Ya'ni aytaylik, mana bu ko'p tokcha haqida. Demak do'stlar, endi men o'zimni bez montajsiz o'zimni tezligimni ko'rsatib beraman. Demak do'stlar, mahalla stadionimizda mendan boshqa hech kim yo'q. Agar kimdir bo'lganda, u bilan albatta fokus qilsa bo'lar edi.
albatta teleportda hushyor bo'lish kerak. Oddiygina chiving ham odamni yiqitishi mumkin hozirgiga o'xshab. Do'stlar, shuning bilan videomizni yakunlaymiz. Agar bizga mehmon bo'lsangiz albatta obuna bo'ling, like, kommentarlar kutib qolamiz. Yana ko'rishguncha xayrli qolamiz.